Homiladorlikda sajda holatining 3 ta foydasi. Birinchisi, bu homilani to'g'ri joylashishini ta'minlab beradi. Ya'ni biz sajda holatida turganimizda bolani boshchasi pastga tushadi va dumbachasi tepaga ko'tariladi. Bu fiziologik holat, ya'ni bolani to'g'ri joylashishini ta'minlab beradi. Bu ona uchun yengillik tug'diradi. Ikkinchisi, ya'ni biz sajda holatida turganimizda umurtqa pog'onasi, ya'ni ko'pchilikda o'sha ko'pchik sohasi, dumg'aza sohasi og'riydi-ku, o'sha umurtqa pog'onasi to'g'rilanadi sajda holatida. Bunda bel sohasidagi og'riqlar kamayadi, ya'ni umurtqa pog'onasidagi og'riqlar kamayadi. Uchinchisi, ya'ni bola pastga tushishi hisobiga sajda holatida buyraklar ochiladi, siydik naylar ochiladi, buyraklarning ezilishi kamayadi. Ichki organlar to'g'ri joylashib oladi va natijada kichik chanoq bo'shlig'ida qon aylanish yaxshilanadi va shuni hisobiga bolada va onada qon aylanish yaxshilanadi. Bu holatni har bir ayol har kuni 2-3 minutdan 10 martagacha bajarish kerak bo'ladi. Shunda agar sizda yuragingiz bilan muammo bo'layotgan bo'lsa, siydik dimlanishlari kuzatilayotgan bo'lsa, bu siz uchun juda foydali hisoblanadi.